Assalomu alaykum aziz do'stlar. Jonajon o'zbek kurashimiz yana xalqaro maydonlarda bo'y ko'rsatdi. Ustozimiz Komil Yusupov asos solgan zamonaviy o'zbek kurashi qoidalari asosida yana bir xalqaro turnir o'tkaziladigan bo'ldi. O'zbek kurashchilari endi o'z mahoratlarini olis Fransiya davlatida ko'rsatadigan bo'lishdi. Azizlar, o'zbek kurashi bo'yicha endi Fransiyaning poytaxti Paris shahrida O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun xalqaro turnir o'tkaziladi. Bu turnir haqida Euronews reklama e'lon qildi. Marhamat, tomosha qiling. The game Crash, with a history of 3.5 thousand years, was found according to international rules in 1991 and became the favorite sport of the peoples of the world. Today, Crash promotes peace and friendship throughout the world. Crash, very impressive performance. July 24, in Paris, wrestlers of the world will fight for the prize of the President of Uzbekistan. Dear fans, welcome to the embrace of the Eiffel Tower. Aziz yurtdoshlar, bu xalqaro turnirda O'zbekiston sharafini yelkasi yer ko'rmagan polvonlardan biri Sherali Jo'rayev ham himoya qiladi. Keling, uni qo'llaymiz, quvvatlaymiz. Ko'pgina xalqaro turnirlar g'olibi, jahon chempioni, olimpiada o'yinlari ishtirokchisi Sherali Jo'rayevni olqishlaymiz. Yelkasi yer ko'rmagan polvonlardan yana biri Muhsin Hisomiddinovni ham olqishlaymiz. O'zbek kurashini yorqin timsoliga aylangan Muhsin Hisomiddinovga omad tilaymiz, qo'llab-quvvatlaymiz. U ham bir necha xalqaro turnirlar g'olibi, jahon chempioni, yana bir yosh polvonimiz bor. Bu o'zimizni Samarqandda o'qiyotgan Muhammad Karim Xurramov. U ham bir qancha xalqaro musobaqalar g'olibi, yosh bo'lishiga qaramasdan bir qancha sovrinlarni egasi, xususan Samarqandda o'tkazilgan Navruz bellashuvida bosh sovrin, avtomobil sovrinini qo'lga kiritgan polvonimiz. Undan ham umidimiz katta. Barcha polvonlarimizga omad tilaymiz. Fransiyadan oltin medallar shodasini qo'lga kiritib qaytishlarini tilaymiz. O'zbek kurashi dunyoga chiqsin. O'zbek kurashi tezroq olimpiada o'yinlariga kiritilsin. Hammamiz shunga talabgorimiz.